گم تله خانه پایشم دیده ای شب بادم سندن التماس نگارم گه سلامم نه یتکزگن تخمردان ده بادم گلگم فرخانه ده کم او یخلگم آیاسه arazingdan rosa to'yganman yonimga kelishgan edi tunovga qarasam ikkisi ancha qolibdi maqsum ko'zlaridan sezib qoldim men odam ham Kadar
Mikrofonu yok. Hoştu geldi ismi sayalım. Yeah.
Thank you.
Yeah.
Oh,
Lekin savollaringiz